Oldingi qismda mushu qalqonsimon bez xizmatininki chekinib ketishi to'g'risida maxsus to'xtalgan. Endi bugun biz qalqonsimon bez xizmatining ziyodanbek ishib ketishi to'g'risida so'zlab o'tmoqchi. Oldingi navbat deganga o'xshash qalqonsimon bez o'zi kichkina bez bo'lgan bilan bu odam bedenining motori deb ataladi. Bu qalqonsimon bez mushu hazm qilish, harakat, nerva, ko'pish sistemasi qatorliq nurg'ulg'an sistemalarga bevosita qatnashib, mushularning xizmatini ilgari surib beradigan nihoyat muhim bo'lgan bir o'rin. Endi mushu qalqonsimon bez xizmati eshib ketibdi degan chog'da balkim o'zingizmi hayron qilishingiz mumkin. Yo'q. Menda qalqonsimon bez xizmati eshib ketish kasalligi bor ekan deb o'zingizni hayron qilishingiz mumkin. Chunki bu qalqonsimon bezning o'zi kichkina bir a'zo bo'lgan bilan bu nihoyat ko'p hormon ajratib chiqarib, mushu odam bedanimizniki normal hayotlik kechirish uchun bevosita ta'sir ko'rsatadigan bir bezdan birisi. Endi mushu bezda kasallik kelib chiqqan vaqtida buni vaqtida bayqay olganchig'imizda bu kasallikning oldini olg'ili ham tamoman davolig'li bo'ladi. Anda olsa bu qalqonsimon bez xizmati eshib ketish ahvoli kelib chiqqan chog'da odam bedani qanday ahvol kelib chiqadi? Birinchidan, yurak so'qishi tezlashib ketadi. Shuncha charchab ketsami, bemor uxlay olmaydi. Uxlagan taqdirda nihoyat ko'p tush ko'rdi. Qalqonsimon bez xizmati tallab ketgan chog'da bemor uyqudan beshini ko'tara olmaydi. Qalqonsimon bez xizmati ortib ketgan chog'da bemor shuncha charchab jiq harakat qilgan bo'lsa, bemorda uyqu yo'q. Uxlagan taqdirda tushdan bosh ko'tara olmaydi. Ikkinchidan, bemorninki ishtihosi bek echilib ketadi, lekin uruqlab ketadi. Qalqonsimon bez xizmati ziyodanbek hormonlarning ojiz ziyodanbek kuchib ketgan vaqtida hazm qilish sistemasiga bo'lgan besim eshib ketib, hazm qilish iqtidori ziyodanbek kuchib ketib odam badanining. Shunlar bemorning ishtihosi bek echilib ketadi, lekin bemorda qanday o'tadi? Metabolizm ziyodanbek tezlashib ketganligi sababidan organizmning modda almashishi bek ilgari surilib ketganligi sababidan bemor to'xtamay yeydi, lekin uruqlaydi. Şu metabolizm ziyodanbek tezlab ketganligi sababidan bemor nihoyat oson horg'inlik his qiladi. Bek oson charchaydi. Put-qo'li uyushib siqraydi. Yotqisidan keltirdi, yatsima 7-8 soat uxlagan taqdirda nihoyat bek ig'ir emgak qilgan odamga o'xshash charchab qoladi. Nafas qisayotgan doim dimi tutayotgan ahvollarni keltirib qo'yadi. Yurak so'qishi tezlashib ketganligi sababidan to'la nafas qisayotgan, dimi tutayotgan ahvollarni keltirib qo'yadi. Uningdan boshqa qalqonsimon bez xizmati eshib ketgan odamlarningki kayfiyati bek turaqsiz. Kichikgina ishqimi nihoyat oson g'azablanib, budamni ichida nihoyat so'qosh qilib orantirgan bo'lib ketadi. Lekin sukunatga qolmaylikanda shunda oson bo'shab, tushkunlashib ketadi. Bu qalqonsimon bez xizmati ortib ketgan kishilarning kayfiyati bek turaqsiz ekanligining aniq ifodasi. Yana birisi qalqonsimon bez xizmati ortib ketgan kishilarningki to'liq qo'li titrayotgan, yurak soatga ahvol kelib chiqadi. Mushu qalqonsimon xizmati ortib ketish kasalligiga og'rigan bemorlarningki odatda xat yozishimi ta'sir to'xtaydi. Chunki doim qo'li titrab, yuragi titrab turganligi sababidan bu kishilar odatda qo'l harakati bilan shug'ullanadigan ishlardan asosiy jihatdan mahrum qoladi. Ham yana birga tipik bo'lgan ifodasi nima degan chog'da ko'z poltib chiqadi. Chunki ko'zningki keyniga mushu metabolizmniki qalayma-qalash sababidan ko'z olmasi keyniga oson yog' to'lib olib, ko'z nihoyat oson sirtqi poltib chiqadi. Bir xil odamga qo'rqinchli tuyg'u berdi. Bu odatda mushu qalqonsimon bez xizmati ortib ketgan kishilarningki tipik ifodasi. Ko'zi sirtiga poltib chiqyapti. Oxirida yana so'nak shalonglish qatorliq bunday kasalliklar kelib chiqadi. Shunga yuqoridagi o'xshash alomatlar sizda ko'rilgan bo'lsa, menda qalqonsimon bez xizmati ziyodanbek ish ketdi deb mushin qarta maxsus doktorxonalarda tekshirinib, kasallikning diagnozini muqimlagandan keyin davolash elib kutinsanglar, tamamen yaxshilab ketalaysizlar.